Kimsiz, opa, siz? Man житель man. Man лично qarshiman bolalar o'ynaydigan joyda taksida turishiga. Man qarshiman. Hozir men sizni territoriyangizda turibmanmi? Ha, to'g'ri. Ko'rsatinglar. Qani sizni territoriyangiz? Mana shu emas bizning territoriya. Oltin vodiy territoriyasi bular. Salqinda turibman, daraxt tagida. Bor salqin. Daraxt tagida turibmiz, hech qanaqa житель yo'q bu yerda. Qanaqadir забор. Shart emas agar erkak. Ha? Haqiqiy erkak. Bu opamiz kelib olib, Shuni siz ayol Mumkin emas. kishi deb o'ylayapsiz. Haydang bu yoqda, mumkin emas bu yoqda turish. Olavering videoga, xohlaganingizni olishingiz mumkin. Hop. Mumkin emas, keting bu yoqdan, участковый chaqirib turaman hozir. 2 million 800 shtrafi bor, 102 qilishsa agar. Yaqinda 102 qildik, 2 million 800 shtraf qildik, mahkamaga bordik bu yoqda. 2 million 800 ming shtraf ekan. Biz salqinda turishimiz 2 million 800 ming shtraf ekan. Videoga olmasdan erkakmisiz o'zi? Erkakmisiz? Men shaxsiyatimga kiryapsiz, bilyapsizmi? Yo'q, siz mani shaxsiyatimga deb o'zizcha videoga mani Men odam siz- keldi, mana qilib nima qilib yotibsiz? Bu aktrisa ekan bu yoq. Keting bu yoqdan. Aktrisa ekan bu yoq. Aktrisa. Salqinda turish ham mumkin emas ekan. Mana shunaqa Toshkentdamiz. Aeroportda hech qancha uzoqda emasmiz, lekin biz salqin qidirib keluvdik, daraxt tagida. Mumkin, bu opamiz o'zini qonuni bor ekan, mumkin emas degan qonuni bor ekan opani. Masalan, mumkin emas bu yerda 60 nomer bo'lsa mumkin emas ekan. Не только 60, 40, 30 ham mumkin emas. Ketinglar, давай. 01 ga mumkinmi? 01 ham kelmaydi bu yoqda. Turibdi mana. Buchi bu? Житель bu. Mana yashaydi mana. Ha, siz uyingizni nariyog'iga javob bering, yo'lni qirg'og'ida turibman-ku. Uyimni to'g'rida turibdi, aylanib Oynasini tagida turibman ekan. Oynasini tagida turibman ekan. Bu yoq u xonim uylari ekan, men oynasini tagida turibman ekan. Mana turgan joyim. Hech qanaqa bunaqa yo'q. Знак ham yo'q, bu yerda to'xtab turish taqiqlanadigan знак. Просто daraxt tagida turibmiz. Nomer mana 60. Mumkin emas ekan bu yerda turish, xullas. Алло, Надя, 102 дело, я Mumkin emas ekan. Bular o'zlari nima qilishyapti? Звони 102, они здесь, где площадка, они здесь. Хорошо, ладно, спасибо, давай. Только быстрее давай, ладно, пока они не убежали отсюда. Ладно, давай. O'tiravering bemalol. Xo'p, Olib keyin qochasiz. xo'p bo'ladi.